Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Zig'ir urug'i va qalampir shifo bo'ladi. Farzand tilab davo istayotgan insonlarga quyidagi tavsiyani bermoqchimiz. 200 gram qovurilgan zig'ir urug'i, 5 gram maydalangan achchiq qalampir bilan aralashtiriladi. Ushbu aralashmadan kuniga 3 mahal ovqatdan keyin yarim choy qoshiqdan iste'mol qilib turish kerak. Davolanish muddati 3-4 hafta. Bu muolaja oshqozon yarasi va yallig'lanishi bilan og'rigan kishilarga tavsiya etilmaydi. Yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.